Endi esa Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tomonidan taqdim etilgan haftaning muhim xabarlari bilan tanishing. Assalomu alaykum. Yo'llarda sodir bo'layotgan avariyalar yurtimizda eng og'riqli masalalardan biri bo'lib qolmoqda. Ularning oldini olishga qaratilgan choralar, tadbirlarga qaramay, yo'l transport hodisalari sabab qurbonlar ham bor. Joriy yilning 28-iyun kuni Sirdaryo tumani M34 avtomobil yo'lining 83 kilometrida Termiz-Toshkent yo'nalishida Isuzu rusumli avtomashina yo'lning o'ng tomonida yo'lovchilarni tushirish uchun to'xtab turgan Isuzu rusumli yo'lovchi tashish avtobusining orqa qismidan urib yuborgan. Hodisa natijasida 14 nafar yo'lovchisi bo'lgan avtobusning 1 nafar yo'lovchisi jarohat olgan va Sirdaryo tumani tibbiyot birlashmasiga yetkazilgan. Holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Yo'l harakati ishtirokchilaridan belgilangan qoidalarga qat'iy amal qilishlarini so'rab qolamiz. Navbatdagi holat poytaxtimizning Mirobod tumanida sodir bo'lgan. Joriy yil 3-iyul kuni patrul post xizmati xodimlari tungi xizmati davomida ertalabki soat taxminan 5:20larda shubhali ko'ringan fuqaroni to'xtatishgan. Ushbu fuqarodan shaxsini tasdiqlovchi hujjat so'ralganda, fuqaro voqea joyidan tezroq ketish maqsadida xodimlarning savollariga to'liq javob bermasdan suhbatdan qochgan va shoshilayotganini aytgan. O'zini shubhali tutgan shaxs 2 nafar xolislar ishtirokida tekshirilganda yonidan 10 dona qora izolentaga o'ralgan slofan paketchalarda sariq rangli kukunsimon modda borligi aniqlangan. Sud tibbiy ekspertizasiga daliliy ashyo sifatida topshirilgan vosita xulosaga ko'ra 2 gramga teng sintetik giyohvand moddasi ekanligi ma'lum bo'ldi. Hozirda tergovga qadar qo'shimcha surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Xizmat davomida taxminan soat 05:30larda menga shubhali ko'ringan fuqaroni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirgan vaqtimda yonidan 10 dona qora izolentaga o'ralgan o'tkir hidli narsa aniqlandi. Navbatchilik qismiga axborot berib, tezkor xodimlarni chaqirtirib, dalolatnoma rasmiylashtirib, xolislar ishtirokida tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Qatortol savdo markazidagi xaridor va sotuvchi o'rtasidagi janjal ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Holat 2024-yil 4-iyul kuni soat taxminan 19:30larda poytaxtimizning Qatortol savdo majmuasida sodir bo'lgan. 2004-yilda tug'ilgan sotuvchining yoniga 1990-yilda tug'ilgan fuqaro kelib, do'kon egasiga kiyim-kechak sotganligini va qarzdorlik bo'yicha pullarini so'rab kelganligini aytgan. Sotuvchi esa do'kon rahbarining ruxsatisiz hech qanday pul bermasligini tushuntirgan vaqtda pulini talab qilgan shaxs va yana 2 nafar erkak sotuvchini haqorat qilib, unga tan jarohati yetkazgan. Holatga guvoh bo'lgan 1996-yilda tug'ilgan ayol 102 qisqa raqamiga xabar qoldirgan. Mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Shu yilning 28-iyun kuni Vazirlar Mahkamasining ommaviy tadbirlarni o'tkazishda fuqarolar xavfsizligini ta'minlash va jamoat tartibini saqlash bo'yicha talablarni kuchaytirish to'g'risidagi 360 sonli qaror qabul qilindi. Unga ko'ra reklama, aksiya va boshqa maqsadlarda oziq-ovqat, buyumlar hamda boshqa mahsulotlar va tovar moddiy boyliklarni bepul tarqatish yoki haddan tashqari arzonlashtirilgan narxda sotish orqali ommaviy tadbirlarga fuqarolarni jalb qilish taqiqlanadi. Mazkur qaror bilan ommaviy tadbir tashkilotchilari va tadbir o'tkaziladigan obyekt ma'muriyati tomonidan bu talablarga so'zsiz rioya etilishi ustidan nazorat kuchaytirilgan. Belgilangan qoidalarni buzilishiga yo'l qo'ygan tadbir tashkilotchisi va obyekt ma'muriyati O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksida belgilangan tartibda javobgarlikka tortiladi. Azizlar, barchangizni ogohlikka chaqirib qolamiz. Jamiyatda belgilangan tartib qoidalarga amal qilishingizni so'rab qolamiz. Zero ogohlik zamon talabi. Salomat bo'ling.